Assalomu alaykum aziz teletomoshabinlar. Qarshingizda Menderman reality showsi 5-mavsum va 3-son. Biz boshladik. Bizning bosh homiylarimiz Melek sut mahsulotlari. Assalomu alaykum aziz hakamlar, hay'at a'zolari. Ko'rib turganingizdek, borgan sari shartlarimiz juda ham qiyinlashib bormoqda. Shunga nima fikr bildirasiz? Qay biri yaxshiroq, qay biri torta olmaydi birinchi o'ringa? Nima deb o'ylaysiz? Javohirbek, bugun menimcha ishtirokchilarimiz o'tgan o'sha sonimizda juda ham chiroyli ishtirok etishdi. Bugun 3-ta yorqin uchlik qolgan. Juda ham menimcha qiziq bo'ladi bellashuv. Sababi ichida yomoni yo'q. Bu 3-chala yigit ham g'oliblikka munosib yigitlar, lekin albatta nisbiylik bor har bir insonda. Endi bu shartlarga bog'liq, hozir bo'lib o'tadigan, tanlaydigan o'sha shartlarimizga bog'liq, lekin yigitlarimiz juda ham chiroyli. Chunki juda ham 3-ta kuchli ishtirokchilarimiz qolgan. Ishtirokchilarimiz yomon deya olmaymiz. Hech bir ishtirokchini yomon deyishga haqqimiz yo'q. Ular har biri individual o'ziga munosib xatti-harakatga ega, o'ziga mos xarakterga ega o'zimizni o'zbek o'g'lonlari. Shuni unutmasligimiz kerakki, Mendermanda har doim kuchlilar g'olib bo'ladi. Bahriddin aka, oldingi ko'rsatuvlarimizda siz ishtirok etgansiz, har birlari qanday qatnashganligini bilasiz va siz bu ko'rsatuvda, ya'ni hozir bizda 3-ta kuchli ishtirokchi qolgan, nimalarni kutyapsiz? Rahmat, avvalambor assalomu alaykum. Yana bir bor shu hakamlar hay'ati a'zosi bo'lib o'tirganimdan juda ham xursandman. Endi birinchi sonida hakamlar qatori o'tirganman. Undagi ishtirokchilar o'ziga yarasha bir haqiqiy bir mart, jasur, o'zimizni shu o'zbek o'g'lonlari, o'zimizni jaydar yigitlar chiqqan. Endi ular ham o'ziga yarasha bir mehnat qilib, shu boy aytganingizda kuchli va g'olib bo'ladi. Shularning ichida eng kuchli g'olib bo'lgan. Endi hozirgi kunda endi to'g'risi gap anchadan beri xizmat safarlari bilan bo'lib bu ko'rsatuvga tashrif buyura olmadim. Hozirgi yigitlarimiz qanaqangi bir juda zo'r, Bahriddin, juda bir juda zo'r. Ko'rmaganman, to'g'risi endi xudo xolasa bugun ishtiroklarini ko'ramiz. 3-ta kuchli baribir oxirda ko'rsatuv oxirlagan sari kuchli qoladi. Shuning uchun menimcha bu yigitlarimiz ham juda ham kuchli, o'ziga ishongan shu o'zimizni mart, jasur o'g'lonlarimizdan hisoblanishadi. Endi bu yog'ini vaqt ko'rsatadi, endi ko'rib baholarimizni beramiz. Chunki mana Firdavsiga kuzatib kelyaptilar. Har bir sonida kim qanaqa qiynalgan, kimga osonroq tushgan, chunki o'zlarini ham boshlaridan o'tgan ekan. Albatta, men hozir mana 3-ta kuchlilarimiz qoldi. Bularning ichidan g'olibni tanlash juda ham qiyin bo'ladi haqiqatdan, chunki har birligi o'ziga qo'lidan kelgan o'sha mahoratni qo'li ayamasdan shuni bajarishyapti. Endi bizga sal qiyinroq bo'ladi deb o'ylayman endi bu yo'g'i. Sizlarga sabr, omad tilab qolaman. Agarda sizlar ruxsat bersangiz, men ishtirokchilarni taklif qilsam. Marhamat. Ortiqboyev Otamurod 1996 yili Toshkent viloyati Bo'stonliq tumanida tug'ilgan. Og'ir atletika bo'yicha 3 karra O'zbekiston chempioni. Hozirgi kunda Toshkent Davlat iqtisodiyot universiteti 3-chi kurs talabasi. Qiziqishlari ot minish hamda sportni yoqtiradi. Olimov Asilbek 1996 yili Toshkent viloyati Bo'stonliq tumanida tug'ilgan. Hozirgi kunda Toshkent Davlat Agrar universiteti 2-chi kurs talabasi. Qiziqishlari musiqa, turizmni yoqtiradi. Riskimov Akbar 1998 yili Toshkent viloyati Bo'stonliq tumanida tug'ilgan. Hozirgi kunda tadbirkorlik bilan shug'ullanadi. Qiziqishlari sport mashinalarini yoqtiradi. Assalomu alaykum. Qalay kayfiyatlar? Siz zo'r. Ko'rsatuvimiz oxirlab qoldi, juda ham qiyin shartlar hali bor. Qalay taassurotlar? Taassurotlar yaxshi, borgan sari xudo xolasa sal qiyinchilik bo'ldi, lekin yaxshi bo'ldi deb o'ylaymiz. Ana endi aytsangiz kerak, kim yutadi? Chunki oxirlab qolganmiz, kim qanaqaligini ham bilamiz. Nima deb o'ylaysiz, Akbar aka? Endi harakat qilamiz hammamiz yutishga. Bu yerga hech kim yutqizaman deb chiqmaydi. Endi nasib qilgani bo'ladi, xudo xolasa. Chunki juda ham qattiq xushoroq bo'lishimiz kerak. Chunki o'zim ham bilmayman, balki 2 kishi chiqib ketib qoladi bu ko'rsatuvda. Shuning uchun xushoroq, ya'ni aqlan va jismonan harakat qilishingiz kerak bo'ladi. Va biz monitorga yuzlanamiz va birma-bir sizlar tanlagan sonni orqasida
Sizler için belirgen mahsus şartlar var. Merhamet. Doğrusu nesem, rakam tellişken ikilenip oldu odam. Günü yaksı 5 tellik olamız. İşancıngiz kamıl mı? Belki bunu mahsus şartı ciddi hem kıyım buluşu mümkündür. Şimdi bitki kelişte oğlunu mahsat koyuyoruz harbiktenimiz oğlumuzu. Kanaka şart buluşuyla katli nezer bacaramızı. Kullan ki genç bacaramız. İkinci şart, Bulgarka'da turba kesiş. Hiç hayatınız devamında kurgan mısınız? Bu cüdeyem kıyın. Hafli lekim. Bu cüdeyem hafli, doğru. Çünkü balaligimde cüdeyem korkardım da Fırdavs'a ki bana şimdi arsadan. Doğru, o avazı balant adamı çoçta diyor. Oğul balı için bar bilish kerak. Ko'ramiz. Qo'ldan kelgancha bajaramiz. Ehtiyot bo'lishingiz tilab qolamiz. Navbatdagi ishtirokchimiz Akbar aka, marhamat, sizning navbatingiz. Bizi bu sonda 31-chi sonni tanlashga qaror qildik. Chunki qarasak, biz qiladigan ishlar hammasi teppa sonli deganda 34, 35, 33. O'shanda 31ni tanladik. Mayli, 31-chi son. Savdo markazida qaruv sotishingiz kerak bo'ladi. Sizga juda ham aktyorlik mahorati kerak bo'ladi. Bo'ldi, amallatda ishingiz. Amalingiz, bunga ishonchingiz komil. Ko'ramiz ekan, chunki bundan oldingi ishtirokchimiz chiqib ketgan Javod aka rosti gapirdilar, amallayman dedilar, lekin hech narsa qila olmadilar. Shuncha sizga ham omad tilab qolamiz endi, nima deymiz? Bo'ldi, bo'ldi, rahmat. Rahmat. Otamurod aka, sizning navbatingiz, marhamat. 30-sonni tanlayman. Bir jussamiz ham bir xil ekan, bir Kim notu? Siz de raqobatlashyapsizlar desek. Raqobatli bo'lamiz endi. Kim g'olibligini men bilish kerak. Men shu siz bir-birlarga mos akaramdi, raqobatdosh aka kelar bir-biriga. Hamma taraflarni g'olib bo'laman, xudo xohlasa. Sport bilan shug'langansiz, to'g'rimi? Ha, og'ir atletika. Og'ir atletika. Necha yildan beri? 12 yoshimdan 2017 yilgacha. Tushunarli. 30-chi raqam, to'g'rimi? 30-chi raqam. Raqobat bo'ladi endi. 30-chi raqam. Siz belgilangan joyda perforator bilan teshishingiz kerak bo'ladi. Bu yerda juda ham aqlan ishlatishingiz kerak bo'ladi, chunki qichiq teshib qo'ysangiz bo'ldi. Bu yerda turbalar o'tolmay qolishi mumkin. Chiroyli qilib joylashtirib qo'ying. Tarvuz sotishdan ko'ra. Sizda sal qiyinroq bo'ldi. Mana biz shartlarni tanlab ham oldik. Firdavs aka, Bahriddin aka, qaysi birini qilib ko'rgansiz? Qaysi birisiga qiyinroq tuyuldi, qiziqroq? Balgarka qiyinligini bilaman, lekin tarvuz. Balgarka sal xavfliroq, chunki sal ozgina endi u to'g'risi gap, u bu shartlarni biz ham ko'rmaganmiz. Lekin bilaman, bir o'rtog'im o'zini oyog'ini kesib olganda, shu balgarka toshdi, shu anaqadan temir kesaman deb ozgina noto'g'ri qo'yganda shu sakrab ketib oyog'ini ozgina kesib olgan, shuning uchun xavfliligi bor, shuning uchun shu balgarkada kesilgan yigitimizga bir ehtiyot bo'lishini tilab qolaman. Yomon tarvuz sotish qilmasa. Perforatorda ham chunki juda ham qiyin, u og'ir bo'ladi, uni boshqarish qiyin. Menimcha eng qiyini meniki o'ziga. O'z asli bu ishlarni o'zini mutaxassis qilgani yaxshi, lekin baribir erkak kishi hamma narsaga tayyor turish kerak. Endi yigitchilikda endi shunaqangi bir vaziyat bo'lib qoladi. Kerak bo'lsa o'zimiz qilishimizga to'g'ri keladi. Shuning uchun hamma narsaga tayyor turgan yaxshi. Bu sizlarga hozir nima deydi? Bir dars bo'lyapti, bir mahorat bo'lyapti. O'zingizdan mahoratingizni oshirib olsanglar, keyinchalik hayotda ham qiynalmasa bemalol shunaqangi vaziyatga to'g'ri kelib qolsanglar, osonlik bilan chiqib ketasizlar, xudo xohlasa. Qalay endi taassurotlar. Hamma shartlarni bilib oldik. Endi qo'ldan kelgan chiqib beramiz. Tayyorsizlar. Endi sotish ham o'zi bo'lmaydi. Klient chaqirib sotib. G'olibligi raqobat. Shuni unutmaymiz. Mendirmanda faqatgina kuchlilar g'olib bo'ladi. Hakamlar hay'ati a'zolari bizga ruxsat bersalar, biz shartlarni bajarishga yo'lga chiqsak. Tayyormisiz? Tayyormiz. Biz ketdik. Biz navbatdagi shartga yetib keldik. Bu shart juda ham murakkab, chunki o'zingiz tanladingiz. Bu yerda isitgich pechini joyini tayyorlashimiz kerak bo'ladi. Mana bu yerda
isitgich pechimiz turish kerak bo'ladi va siz bu yerga joylarni to'g'rilab chiqishingiz kerak bo'ladi. Ya'ni har bitta joyda nuqtasi bor. Endi bu juda ham murakkab. Endi bitta adashib ketib qolsangiz, bu pechimiz qishayib qolishi mumkin. Shuning uchun sizga omad tilab qolaman. Sizga 10 daqiqa vaqt beraman. Tayyormisiz? Bu shartimizni boshlashimiz mumkin. Ket. Sizgansiz mana shu joyini. Bir-biriga to'g'ri kelmayapti. Halol bermay turing, ozgina. Bo'lsa o'z qo'lingizni berib qo'yaman. Men bo'lsam qilasiz o'zingiz. Endi bu shart menga berilmaganda siz qilishingiz kerak. Bo'lsam, sal ichim ko'rsangiz. Uch marta O'zbekiston chempioni bo'lganman. Ikki marta respublika chempioni. Etdim. Shunga hayron qoldim, kuchlari ko'paganda. Qalay bo'lgan bu? Necha yoshdan beri shug'langansiz? 12 yoshimdan. 12 yosh. Hozir necha yoshsiz? 25. Men unda naroq turib turar ekanman. Siz ham ko'p gapirmang, yana tushib qolmasin. Qoyil qolish kerak chunki berilgan vaqtdan ko'ra oldin qilib bo'ldi-da. Mana to'xtatamiz. Qalay qiyinchilik bo'lmadimi taassurotlar? Endi har birta ishni o'ziga yarasha qiyinchiligi bor, lekin erkak kishi qiyin, erkak kishi qiladi. Qo'ldan kelgancha harakat qildik, tekis chiqardik. Hozir biz mutaxassis chaqirganmiz, buni ko'rib tekshirib beradi. Mayli, mayli. Hozir bu ukamizning qiyin ishlarini tekshirsak, o'sh isitish pechimiz joyida. Mana vositamiz orqali tekshirib olamiz. Bu vositamiz isitish pechimizning balan pastligini aniqlab beradi. Chunki isitish pechimizning balan pastligi ham ishlashiga bog'liq. Mana bu isitish uchun qancha pastroq tursa, mana sistemamiz shunchalik yaxshi ishlaydi. Ukamizning qilgan ishlariga kamchilik yo'q. Birinchi kunga bunday olib qarasak juda ham yaxshi natija. Endi bu albatta oldimizda bizning hakamlar hay'at a'zolari onlayn ravishda kuzatib turibdilar. Buni baholarni albatta ulardan kutib qolamiz. Yo'q, bu naqshlarni ko'proq qilib turaman odam bilan. Adamga rahmat aytaman. Men shu boshlovchi ketib qolsa yaxshi bo'lardi. Uch kelib aql o'rgatib, qo'lidan kelmaydigan ishni gapiryapti. Boshlovchi yoqmayapti menga. Ishtirokchilar endi qotgan ishiga qarab mehnat qilgan rohat ko'radi, bekor etmaydi. Juda ham chiroyli joyladilar, Tamurod. Umuman mana shu yigitimiz e'tibor qilsangiz, Firdavs. Har bitta ko'rikdalovlarimiz shartlarida juda chiroyli ishtirok etib kelyaptilar. Bosiqlik, o'ziga ishonch, muomala, o'ta bosiq yigit aytmoqchi bo'lganim. Bu o'sha erkak kishi uchun juda ham mos xarakterga ega narsa, erkak kishi uchun juda ham kerakli xarakter bosiqlik. To'g'ri qo'shilaman gapingizga, chunki hozir ham mana bemalol shu ishni bajarib berilgan vaqtdan oldin tugatdilar. O'shaning uchun o'ylaymanki, o'zlarini vazifalarini hozir yaxshi bajardilar deb. Mening fikrim bo'yicha ko'rin turibdi o'zi, misol vaqtdan oldin bajardi. O'zi ham o'zini mutaxassis deb u yoqda ko'rib baho berdi. U mutaxassis aytdi, shu to'g'ri bajardi deb. Men o'ylayman, bu yerda hech qanaqa bir xato bo'lgani yo'q. Yigitimiz hamma shartni chiroyli va to'g'ri bajardi deb o'ylayman. Biz keyingi shartga yetib keldik Asliya aka. Siz studiyada tanladingiz, bu shartingiz temir kesish bo'ldi. Sizga maxsus ko'z oyna va maxsus ano aylansa tez nima qilmaydi? Birinchi marta kesish.
vaqtimiz tugadi. Vaqt nihoyasiga yetdi. Qalay qiyin bo'lmadim, taassurotlar qalay bo'ldi? Chunki o'zim chekkada kuzatib turdim, juda ham qo'rqib ketdim, to'g'risi. Tekshirib ko'raman. Siz 30 santimetrdan ketgan bo'lishingiz kerak bo'lgan. Ko'rishingiz mumkin, to'ppa-to'g'ri. Ha, endi albatta bu narsani men baholay olmayman. Albatta hakamlar hay'ati a'zolari baholay berishadi. Nima deymiz? Endi biz keyingi shartga yo'l olamiz. Okey, to'g'risini aytsam, shart qiyin emas, vaqti juda ham kam berildi. Chunki o'lchashim o'ziga 2 daqiqadan oshiq vaqt ketib qoldi. Bu o'lchab chizib, buni kesguncha bunga bir menimcha kamida 5 daqiqa yoki 4 daqiqa kerak bo'lardi. 2ta tengol, 2ta profil kesganim uchun kam deb o'ylayman. Ko'rsatuvda bu yog'i endi tavakkal aka bilmasmi? Ko'ramiz shu ko'rsatuv davomida ishlar nima deydi. Shartlar davomida ko'rib boramiz endi. Asilbek har doimgidek juda chiroyli ishtirok etdilar. Yana o'ta bosiqlik va tez vaqtida bajardilar. Albatta bu yigitlarimiz, bu yigitimiz ham g'oliblardan bittasiga da'vogarlikda turibdilar. Menimcha kesishni ham chiroyli kesib uddaladilar. To'g'rim, Bahriddin, erkak kishisiz, siz bo'lasizmi bunaqa narsalarimizga nisbatan? Kesish taraflama olsak, shu razmerlari hamma taraflama yaxshi, lekin bitta narsa bu shartda bar hamma shartda ham uzun vaqt belgilangan kerakli. Shuning uchun bu yigitimiz ozgina vaqtida kes tugata olmadi, lekin qilgan ishlari sifatli, chiroyli chiqdi, ko'rinib turibdi. Endi baribir vaqt oliy hakam deymiz. Berilgan vaqt sal kamroq bo'lib qolgan, chunki temir kesish juda ham qiyin. Qiyin, lekin oson. Men buni ko'rganman va bu narsa bu vaqt darajada bunaqa tez-tez kesish ham, ikki tani kesish ham o'zi qiyin, men ikkitasidan uddaladilar. Uchinchisiga endi yetmadilar deyishdi, lekin berilgan vaqtdan ikkitasiga men o'ylaymanki juda ham maromida o'sha 30 santimetr bergan bo'lsa, 30 santimetr kesilgan. Lekin temir kesish oson narsa emas. Qo'llardan kelgancha ko'rinib turibdi harakat qilganlar. Endi birinchi marotaba qilganlar uchun apparatni ham ushlab, nima deydi, to'g'ri ushlab, har bir o'lchovlarini chiroyli qildi. Bu yigitimizga ozgina vaqt kamroq berildi. Bizning navbatdagi shartimiz juda ham qiziq, chunki 10 daqiqa ichida biz 5ta qovun, tarvuz, bilmadim, aralash sotishimiz kerak bo'ladi. Tayyormisiz? Men vaqtni qo'yaman va tezroq bo'lishimiz kerak, chunki bizda mijozlar ham bor. Biz boshladik. Qo'l kelyapti, tarvuz qo'yildi. 12 mingdan 25 minggacha. 12 mingdan kichkinalar boshlan 25 minggacha chiroyli qilib beramiz. Yo, yo, 15 ming beramiz. 20 ming qilib beramiz, yaxshi, katta. Beramiz, qilib beramiz, kelin ketmaydi. Tarvuz sotish ham oson emas. Oling, tog'a. Tog'a, deponchilik. Yo'q, charchamang, sog' bo'ling. Tarvuz kerak emas ekan, dedi tarvuz. Olib ketmang uydagilar, jiyanlarga olib borasiz. Valla chiroyli qilib beramiz, keling, o'zingiz ham olib keting. Mana ko'rib turganingizdek, bizni birinchi mijozimizni qochirib olishingiz salgina qoldi, lekin ushlab qolishdi. Biz qoyil qolamiz va davom etishimiz mumkin, bizda vaqtimiz juda ham ozgina qoldi. Tarvuz kerak emas ekan, aka, keling, chiroyli qilib beramiz. Olib keting, tarvuz. Olib keting, jiyanlarga. Shunda berib olamiz. Mana katta ko'chada kelinglar, mana tarvuz bor, qovun bor, kelinglar deb baqirib turishingiz kerak, mana. Tarvuz olib yuboring. Qovunlar bor, qovunlar. Salomlar. Kelin, nima qilib beringlar? Tarvuzmi, qovunmi? Salom alaykum. Tarvuzlarimiz 12 ming, 10 mingdan boshlanadi, 25 minggacha. 20 ming qilib beramiz sizga, tog'a shumizni. Mana jiyanlar bor, mazza qilib yeringlar, hammang bor. Pulini hisob-kitob qilasizmi, tog'a? Pulini. Hisob-kitob qilasizmi? Keling, kelinglar, tarvuzlar bor, chiroyli qilib beramiz. Olib borib ham beramiz dastavkasi ichida. Tarvuzlar bor mana keling. Tarvuz kerak emas ekan keling. Mikki Maus kitdan aloqtirsam bo'ladimi? Polvon tarvuz qilib beraymi chiroylisini? Tarvuz, tarvuz. Charchamasiz. Siz bor tarvuzingiz. Bizga qarab qilib beramiz, 10 mingdan 25 minggacha bor, o'qing. Qanaqasidan qilib beringlar, salom. Yaxshi. Qovuni, bitta qovun tarvuz, xudo xolisa. Doiraqda tashlashdi, tarvuz ham tar. Xayollarda nimadir duryapti. Beramiz 20 mingdan, 16 mingdan qilib beramiz bularni. Sog' bo'ling. Rahmat. Keltiringlar, aka. Bitta qoldi, bitta. Assalomu alaykum, keling, aka.
Tarçamasını kana kaçtan kıverelim. Tarvuzunu kovun mu, okey? O 20 misinden kıveremiz, okey? Geliştirip turalı kıveremiz. Vollu vollu, olayım, okey? Selam, selam, okey? Kep duruyoruz. Her günü kelesin, okey? Kudu akalı sap ketken. Ne ki? Tarçamaya, okey? Sağ olayım. Bana... Vaktimiz hali tugagani yo'q edi, mana to'xtatdim. 9'dan 39 soniya 30 siz oldinroq bajardingiz. Tabriklayman. 5 ta dona sotdingiz, to'g'rimi? Qoyil qolish kerak. Buni endi o'zim baholamayman. Albatta mana biz kuzatib turgan hakamlar hay'at a'zolari baholashadi. Biz ularga yuzlanamiz. Marhamat. Qoyili. Endi qoyili. Sotish ham oson narsa emas. Amallardalar. Birovning pulini olish hozirgi kunda juda ham qiyin narsa. Hozir insonlar o'zicha pul berib qo'ymaydi-da, uni ko'nglini olib, uni pulini olish ham oson emas, lekin hozir savdolashib berish kerak-da o'shalarni. Muomalasini qilib va o'zi xohlagan pulini o'rtaga kelishib berish kerak endi. Yaxshi bajardi. Yaxshi bajardi, vaqtidan oldin 5ta o'sha qanaqani sotdi. Ha, chiroyli muomala qildi, menga yoqdi. Muomalalar ham juda ham chiroyli. Hammaga chiroyli muomala qilindi, savdo. Biz shartlarni bajarib keldik. To'g'risini aytaman, bu sondagi shartlar hammasi menga yoqdi. O'zim maza qildim. Tarvuz sotganimizdan keyin tarvuz ham yeb oldik-da shunga. Qalay endi taassurotlar? Bular zo'r, baholasi. Zo'r, zo'r. Oldinga qarab turibdi. Shu radiator o'rniga siz ilib qo'yardingiz. Aniq sizlar uchun yaxshi. Hali men hakamlar hay'atiga yuzlanmadim. Aniq yaxshi sizlar uchun. Hakamlar hay'atiga yuzlanaman. O'zingiz bir chiroylikkina qilib dalda berib. Endi nima desam ekan? Yigitlar juda ham chiroyli ishtirok etdinglar. Bugun juda ham men faqat sizlarni maqtayapman. Hali tanqidiy bo'lgani yo'q. Lekin albatta ikkita shartga nisbatan Akbarning shartlari yengil bo'lib qoldi. Chunki qo'ntar sotish ham ish-ku. Nu har holda ularga nisbatan qanaqadir tanlagan sonlari bularni bugun qutqardi. Yengilgina shartdan o'tib olishga. Ishtirokinglar chiroyli, gap bo'lishi mumkin emas. Faxriddin. Endi uchala yigitimiz ham juda ham chiroyli qilishdi. Har bittasi endi bu yoqda qaysidir yigitimiz yaxshi bajara olmadi deya olmaymiz. Vaqtga vaqtida bajara olmadilar. Shu lekin vaqt kam berilganmi bilmayman, lekin hamma shart chiroyli bajarildi. Uchalalari ham baribir qo'ldan kelganicha misol shartlarni chiroyli bajarishdi. Hammalarga omad. Endi hozir kimni bir yomon deyishga ham bilmayman. Tanlash qiyin bo'lyapti. Qiyin bo'lyapti. Bizga qiyin bo'lyapti. Bu ko'rsatuvlarimiz oldingi ko'rsatuvlardan shartlari juda ham qiziqarli bo'lyapti. Yigitlarimiz ham, bu safar yigitlarimiz ham har taraflama kuchli, shijoatkor. Hozir biz hay'at a'zolarimiz bilan o'ylanib qoldik, qaysi birini tanlashga. Endi vaqt ko'rsatadi, qani. Birdasa kitta o'zingiz yomonlab bering. Nima deydi, yomonlab bo'lmaydi, chunki men hali aytib o'tganimdek, hammaligi birinchi o'ringa loyiq bular. O'shaning uchun bizga qiyin bo'yapti. Qiziqarli juda ham, biz bir maza qilib ko'rib, dam olib, mana shu omad tilab ko'rib o'tiramiz, sog' bo'lsin. Hamma xursand, lekin eng hayajonli daqiqalar yetib keldik. Bu narsada endi biz ayblamaysizlar. Endi bu ko'rsatuvning shartida qonun qoidasi bor. O'ziga yarasha kimdir tark etish kerak-da bu sonni. Shuning uchun iloji yo'q, bab kimdir chiqishi kerak. Shuning uchun biz ayblamaysizlar. Albatta bu bizga ham qiyin bo'lyapti. Bizga qolsa hammanglar yana keyingi shartlarda ham ishtirok etsanglar bizga yana ham qiziq bo'ladi, lekin ko'rsatuv o'zining qonun qoidasi bor. Shuning uchun hozir bugungi shart tark etadigan yigitimiz bizdan xafa bo'lmaysiz degan umiddamiz. Endi hali bir qaror kelmadi, endi qiyin bo'lyapti. Hozir so'nggi gapni ham Nilufar opam hozir Mendirman reality shousining 5-chi mavsum, ya'ni 3-chi sonida kim tark etadi? Juda ham hayajonli daqiqalar. Hurmatli boshlovchi, bizni ismlari mahkum etilgan ishtirokchimiz yozilgan bu qani yerda.
Xayrlashish uchun. Marhamat. Qoraxat. Qoraxat. Qorbobaga. Ha. Yoshlar telekanali. Menderman reality show'sa 5-chi mavsum va 3-chi son. Bizni bu ko'rsatuvimizda kim tark etadi? Kim deb o'ylaysiz? Bitti ishtirokchini ayting, bo'pti, mayli. Kim? Siz mi? Siz demadingiz-da, siz tark etasiz. Siz yaxshi olib bora olmayapsiz deb. Siz mi? Kim? Endi qaysi birimiz bittamiz chiqib ketsak ham, endi hammamiz bir-birimizga omad tilaymiz. Misol uchun bizga o'rin emas. Demak, hayajonli daqiqalar. Men bu sonida kim chiqib ketishini ismi sharifini o'qiyman. Demak, bugungi sonida Alimov Asilbek tark etadi. Oldim unaqa narsa o'rnatib ko'rmagandim, birinchi marta. Men boshlagan ishimga shunaqa yondashamanda, mehr bilan yondashaman. Har bitta ishga shunaqaman. Ko'rsatuvda albatta hamma o'zi uchun g'olib bo'laman deb kelgan. O'tgan sonda 15 tanlaganim. Bu safar pastroq tushamiz, 13 tanla qoling. Bir armiyada bir shior bo'lardi, kayfiyat qanday desa, alo jangor degan shior bo'lardi. Mana oldimga maqsad qo'yganman, g'olib bo'laman deb. G'olib bo'laman deb ham o'ylayman, ishonaman. Mana bu ko'rsatuvdan o'zimga katta o'rnak oldim, chunki oldin qilmagan ishlarimni mana shu ko'rsatuvga kelib qilib ko'rdim. Misol uchun, bolgarka kesish. Shu paytimgacha hali biror marta bolgarkani ushlab kesib ko'rmagan ekanman, u juda ham qiyin bo'lar ekan. Sal yomon harakat qilsangiz, toshi chiqib ketib, bir qattiq turish kasallashi mumkin ekan. O'sha taraflari qiyinroq bo'ldi. Keyin mana misol uchun sheriklarim qilgan ishlari, bularni ham ko'rib, o'zimga qanaqadir o'rnak bo'ldi-da, ertaga kelajakda qiladigan bo'lsam, yordam tushib qolsa chaqirsam, bemalol kelib yordam beradigan bolalar bilan tanishdim desam bo'ladi. Turib berasa degan umiddaman. Albatta turib berasiz. Albatta. Nima deymiz? Xafa bo'lish yo'q o'sha gap. Sizga omad tilab qolaman. Ruhingizni cho'ktirmang, chunki siz juda ham zo'r ishtiroq etgansiz, mana bir narsadan ko'rib kelyapsizlar. Har doim o'sha har bir ishtiroklarni juda ham chiroyli bajardilar. Sizga omad, baxt tilaymiz. Hamisha salomat bo'ling. Rahmat. Omad. Charchamang. Rahmat. Biz yana bitta ishtirokchimizni yo'qotdik va ikkita dona ishtirokchi qoldi. Va keyingi soni bizda final bo'ladi. Lekin u yerda biz kutmagan shartlar bor. Juda ham qiyin bo'lishi mumkin, juda ham oson bo'lishi mumkin. Shuning uchun siz juda ham qattiq tayyorgarlik ko'rishingiz kerak bo'ladi. Yoshlar telekanali Menderman reality show'si 5-chi mavsum 3-chi son o'z nihoyasiga yetdi. Bizning boshqa homiylarimiz Melek sut mahsulotlari. Biz finalga yo'l olamiz. Keyingi sonlarda ko'rishguncha.